Assalomu alaykum, aka ukalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mana shu do'stxonamiz bitta kirganda to'g'rida раковина, bu tarafimiz eski holati, bu turishi. Chapga qaraganda душевой zona, bu eski holati, тёплый pollari bilan birga. Дальше davom etamiz. Mana смеситель, Kaloriya sifati judayam yaxshi. Ariston, зеркала, подогрев зеркала si bor, разный yonadigan свет i bor, тёплый pol, datchik, unitaz, eski holati bu yana. Aka, bitgan holati bitta, xudo xohlasa. Aka, qotir putur tezroq putur qilib, eplab quturib, qochib chiqib ketdik. Mana endi buyog'i xudo xohlasa necha yil xizmat qiladi, ungacha biz borimizmi yo'qmizmi, xudo biladi. Nasib qilsa uy egasiga. Qochdik mana aka, eshik yopdik, qochdik. Egasi kelib tekshirguncha ketib qolaylik endi.